Assalomu alaykum bo'lajak biznesmenlar. Bugungi biznes rejamiz tarvuz sharbati biznesi. Bu biznes Arabistonda juda ham keng tarqalgan bo'lib, kuniga bizning so'mga 1 milliondan ko'p daromad qilishmoqda. Bu biznes hali O'zbekistonga kirib kelmagan. Bu biznes haqida Rivoj.uz kanalida aytib o'tilgan, ammo biz sizga to'liqroq tushuncha bermoqchimiz. Demak, boshladik. Optim narxida tarvuz sotib olamiz. Boshlanishiga 1 million so'mlik olsak bo'ladi. Sirop olamiz. Boshlanishiga litr 2000 so'mdan 250 litr, ya'ni 500 ming so'm. Muz olamiz. Kuniga 2 ta muz yetib ortadi. 25 mingdan 50 ming so'm. Bakal olamiz. 15 ming so'mdan 30 tasi 450 ming so'm. Choy qoshiqcha olamiz. 30 ta 1000 so'mdan 30 ming so'm. Kattaroq chelak yoki tog'oracha olamiz. 2 ta 50 mingdan 100 ming so'm. Ijaraga joy olamiz. Odam gavjum joylardan nari borsa, ijara haqi 400 ming so'mni tashkil qiladi. Endi esa umumiy xarajatlarni hisoblasak, 2 million 530 ming so'm bo'lyapti. Endi esa daromadni hisoblaymiz. Bitta dona sharbat bor tarvuz nari borsa 2 ming so'm. Bitta tog'oraga to'ldirib, sharbat tayyorlash uchun 10 ta tarvuz yetib ortadi. Demak, bitta tog'oraga 10 ta tarvuz 2 mingdan 20 ming so'm, 2 litr sirop 2 mingdan 4 ming so'm, yarim ta muz esa 12 500 so'm. Hammasini qo'shganimizda 36 500 so'm. Bitta tog'ora 25 litrli bo'lib, yarim litrli bakaldan 50 ta sharbat chiqadi. Bir bakal sharbatni 2 ming so'mdan sotsangiz ham, hamma odamlar jon-jon deb sharbatingizni iste'mol qilishadi. Endi esa sof daromadni hisoblaymiz. 50 ta bakaldan 2000 so'mdan 100 ming so'm bo'ladi. Bitta tog'oradan ko'rib turganingizdek 63 500 so'm sof daromad qolmoqda. Tasavvur qiling, siz o'zingizning chaqqon oyog'ingiz hamda shirin so'zligingiz bilan bir kunda 4 ta tog'ora, ya'ni 100 litrli sharbat sotdingiz. Bir kunlik sof daromadingiz 250 ming so'mni tashkil qilyapti. Endi esa bir oyligini hisoblasak, 7 million 500 ming sof daromad olyapsiz. Asta-sekinlik bilan bu biznesingizni kengaytirishingiz mumkin. Hamda mumaygina daromad olishingiz mumkin. Bugungi biznes rejamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing hamda fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.